Assalomu alaykum, aka ukalar. Mana doiralarimiz bu yerda sotiladigan ham bor, keyin muskatlar doiralari ham teri qoplashga kelgan. Mana ko'rib, o'zlaringiz baholab berasiz. Shishali bo'lib, chiroyli bo'lib chiqadi. Xudo xohlasa, kimga doira qoplash xizmatlari kerak bo'lsa, bor. Bular учебный doiralar, mana maktabni doiralari. Bularni ham terisini yangidan qoplab berganmiz. Mana bu ikkitasi заказной doiralar. Bu akatsiya eng zo'ri. Mana bundan keyin клён. Ikkalasi ham zo'r. Akatsiya, клён deb yog'och materiali aytiladi. Российский daraxtdan yasaladi bular. Mana bunda qoplanmay turgan kasnaklar mana. Sifati zo'r. Bizada 100% garantiya beriladi. Mana bu ham учебный doira. Oddiy maktabning doiralari. Qolganlari mana заказной yaxshi doiralar. Xudo xohlasa, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, doiralar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.